Opamga yuborilmagan maktub. Opangizga yuborib qo'ying. Assalomu alaykum opajonim, yaxshimisiz? Ishlar bilan, oilaviy tashvishlar bilan charchamayapsizmi? Opajon, bugun balki o'rtamizda masofalar bordir, lekin siz doimo yodimdasiz. Birga yashamayotgan bo'lishimiz mumkin, ammo sizni eslamagan kunim yo'q. Ba'zida sizga qattiq gapirganimda, dilingizni og'ritganimni eslasam, shunday bo'lsa ham menga nisbatan mehribon, adolatli, g'amxo'r bo'laverdingiz. Bu dunyoning tashvishlaridan charchaganimda siz bilan gaplashish, kulishish, hazil-huzullar eng katta halovat edi men uchun. Siz bilan o'tgan bolalik, bir piyola choy ustidagi suhbatlar ula o'lgunimcha yodimdan chiqmaydi. Sizni sog'indim opajon. Bu o'tgan umrimda sizni qanchalik ranjitgan bo'lsam, barchasi uchun uzr so'rayman. Opajonim, siz men uchun dunyoning o'rnini bosa olasiz. Ammo Allohi dunyo sizning o'rningizni bosa olmaydi. Agar mana shu videoni ko'rayotganlarda ichida siz ham bo'lsangiz, shu gapimni hech qachon unutmang. Alloh subhanahu va taolo menga ato etgan eng buyuk ne'matlarning eng ulug'i sizsiz. Faqat bu gaplarni o'zingizga ayta olmaganim uchun shu videoni sizga tashlab qo'yayapman. Opajonim, sizni yaxshi ko'raman.